Ona, shoshilib turibman. Keling, keyin gaplashamiz. Hozir kayfiyatim yo'q. Seni duo qilmoqchi edim, bolam. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Qo'ying dadasi, shuni o'ylab siqilmang. Bu ish bo'lmasa boshqasi topiladi. Tinchlikmi? Yuring. Rost. Kech qolmaylik. Qayoqqa? Assalomu alaykum. Alaykum. Mana shu pulni olib qo'ying.